O birodarlar uzilib qolganmiz. Uzilib qolishimiz bu sefer yana temperaturasi ko'tarib ketdi telefonimizni. Zaryadga qo'yamiz desek. Xullas, suhbatimiz uzilib qoldi 3-chi martasiga. Demak, Oysha onamiz radhiyallohu anho juda ko'p rashk qilardilar. Rashklaridan biri o'sha undan ko'ra yaxshisini sizga berdiki Alloh taolo deb o'zlariga ishora qilganlarida Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, Alloh azza va jalla undan ko'ra yaxshisini menga bermagan. U menga iymon keltirganda odamlar kufr keltirgan edi. Ya'ni odamlar meni inkor qilganlarida u menga iymon keltirgan edi. Odamlar meni yolg'onchi deyishganda u meni tasdiqlagan edi. Odamlar meni moli va joni moli bilan yakkalagan paytida, mol bermasdan menga ishimga yordam bermagan paytida Alloh azza va jallaning madadi bilan u menga molini sarfladi va Alloh taolo bu orqali menga farzandlar ato qildi, boshqa ayollardan farzand ko'rmadim degan ekanlar. Mana shu jihatlari ham Hadicha onamizning fazilatlariga dalolat qiladi. Bu hadislar mana shu yuqorida 3-4 ta hadisni keltirdik. Hammasida g'irtu deydi Oysha onamiz. Men rashk qilardim deydilar. Bu rashk qilardim degan gaplari ayol kishining o'z eriga nisbatan rashkli bo'lishligi joizligiga dalolat qiladi. Ayollar erlarini rashk qilishlikka haqlari bor. Rashk ya'ni shariatda joiz narsalardan ekan. Lekin chegaradan chiqmasdan Hadicha onamizga bo'lgan muhabbatlari o'ta ulug', o'ta yuksak ekanligini ko'rib, Oysha onamiz chidamayaptilar. Hatto kampir deb o'yibdilar. Shu ajuz arab tilida ajuz deb keladi yoki hamro shadaq, ya'ni yonoqlari qizil. O'sha kampirni namuncha gapirdingiz deb rashk qilganlariga hadis sharif ishora qilyapti. Bu joizligiga dalolat qilar ekan. Oysha onamiz eng ko'p rashk qiladigan ayol bo'lganlar. Odatda eng ko'p rashk qiladigan ayol eng ko'p muhabbatga loyiq ayol o'zi aslida. Ayolingiz rashk qilib tursa, u ayolingizga nisbatan muhabbatingiz ortib turadi. Umuman rashk qilmasa, o'ylang, umuman sizga e'tibor bermasa. Juda xunuk bo'lsa kerak. Ayollar ham shu. Ayollar ham o'zlarining erini uni qizg'anishlarini yoqtiradi aslida. Ayolning sof tabiati o'zini eri qizg'anib turishligini ko'taradi, yaxshi ko'radi. Umuman qizg'anmasa, u ayol o'sha erdan ham to'yadi. Asl er ayolini rashk qiladi. Asl ayollar ham erini rashk qilar ekan. Qarang, Oysha onamiz erlarini Nabiy sallallohu alayhi vasallamni rashk qilyaptilar. Rashk qilganda ham vafot topib ketgan ayolga rashk qilyaptilar. Namuncha shu o'lib ketgan kampirni gapiraverasiz deb Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga gapiryaptilar. Rivoyatning turqlari ko'p. Ba'zi rivoyatda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shu gapga biroz ko'zlariga yosh olganlar. Undan yaxshisini berdi deysan san Oysha, unaqa emas. U Hadicha menga iymon keltirgan paytda hech kim iymon keltirmagan edi boshqa. Hadicha menga bor mablag'ini sarflab, siz haqdasiz. Sinmang, bukilmang, bo'yningizni egmang. Tik turing, siz haqdasiz degan paytida hamma meni yolg'onchi deyotgan edi. Deb Hadicha onamizni eslab yig'lab chiqib ketganlar. Muhabbat isbot talab qilmaydigan bo'lganda haqiqiy muhabbat bo'ladi. Siz inson sifatida sizga bir kishi muhabbat qo'ysa, sizni yaxshi ko'raman desa, sizni sevaman desa, bu qandaydir isbot talab qilmasligi kerak. Xato qilsangiz
bo'ldi, xato bo'ladi hammani hayotida. Siz o'rningizdan turing. Bu xatoni o'rnini to'ldirib, siz bilan yonma-yon turamiz, juda katta buyuk ishlarni qilamiz deya oladigan odam bo'lsa haqiqiy muhabbat bo'ladi. Men sizni yaxshi ko'raman-da deb holatga qarab, o'zingiz yaxshi odam emas ekansiz-da deydigan nafratga aylanib ketadigan muhabbat bu shahvoniy muhabbat, to'g'ri emas. Ba'zi odamlarni bilamiz-da hayotimizda. Siz o'lib qolaman degan odamlar bugun sizni ko'rsam o'ldiraman deb yuribdi. Ko'rganmiz shunaqa odamlarni hayotimizda. Ko'rganmiz. Siz uchun jonimni fido qilaman deb bugun xoinlarga jonini fido qilib yurgan odamlarni ko'ryapmiz. Alam olishlik uchun sizdan o'sha muhabbat o'zi ko'rsatgan shahvoniy muhabbatiga to'g'ri javob bermaganingiz uchun dushmanlar bilan birga qo'shilib olib, xohlagan ishini qilib yuribdi. Bu muhabbat emas. Buni shahvoniy ishq deyiladi. Shahvat orqasidan tug'ilgan nafsoniy xirs deyiladi. Nafsoniy xirs bilan sizni qamrab olib, boshingizni aylantirib, turli xil chiroyli o'yinlar bilan, gaplar bilan sizning ichingizga, muhabbatingizga kirishga harakat qiladi. Qozona olmagandan keyin eng katta dushman bo'ladi. Bu muhabbat emas bu. Bu oshqozon talablari deyiladi buni. Yoki boshqa qozon talablari. Haqiqiy muhabbat siz xato qilgan paytingizda ham, siz bir ishni uddalay olmagan paytingizda ham, siz yolg'iz qolib ketgan vaqtingizda ham, sizning dushmanlaringiz atrofingizda shoqol kabi xiringlab turgan paytida ham sizni oldingizda tura bilish kerak. Ana shu haqiqiy muhabbat bo'ladi. Hadicha onamizni sifatlarini shunday aytibdilar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Ey Oysha, undan ko'ra yaxshisini bermadi menga Alloh dedilar. Nimaga? Hadicha onamizni eng yaxshisi deyaptilar. Chunki deyaptilar, hamma menga kufr keltirganda, meni inkor qilganda payg'ambarman deganimni inkor qilgan paytida Hadicha menga iymon keltirdi dedilar. Hadicha onamiz kelajakda qandaydir manfaatni emas, haqiqiy muhabbatning isbotini ko'rsatgan ayol bo'ldilar shu ish bilan. Hadicha onamiz barcha insonlar Nabiy sallallohu alayhi vasallamni yolg'onchi bu deganda, yo bu kishi rost aytibdi dedilar. Hamma odamlar u kishini embargo qilib, molim mulklarini, hamma narsalarini muzlatishga harakat qilganda, bor molim mulklarini Hadicha onamiz sarfladilar. Hatto ilk vahiy Nabiy sallallohu alayhi vasallam umrlarining 40 yoshiga yaqin xilvatni xohlab, g'orga borib, bir haftalik, bir oylik oziq-ovqat ta'minlab, g'orda tahannus ibodatini qilganlarida hammasini Hadicha onamizning mablag'idan qilganlar. O'sha ilk oyatlar: Iqro bismi robbikallazi xalaq, xalaqal insana min alaq, iqro va robbukal akram allazi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam oyati nozil bo'lganda Nabiy sallallohu alayhi vasallam tushunmay qolganlar. Dastlab, chunki vahiyning ilk bosqichi. Titroq turgan Rasulullohga. Odamda bo'ladi-yu haybat bosganda odamda titroq bo'ladi-yu, shunaqa titroq bo'lgan. Ya'ni insonning jasadi ruhdagi quvvatni ko'tara olmay qoladi. O'sha ruhning quvvatlanib ketganda jasad titroq bosib uyga keladilar. Ilk uchrashgan odamlari vahiydan keyingi ilk ro'barolardan chiqqan inson Hadicha onamiz. Zammiluni, dassiruni deganlar. O'rab qo'yinglar meni, burkab qo'yinglar, ko'rpani tortib qo'yinglar deganlar. Bu o'sha sovuq qotganga o'xshagan holat. Menga nima bo'lyapti? Deganlar. Hadicha onamizdan maslahat olganlar. Bu ham Hadicha onamizning fazilatlariga dalolat qiladi. Nima bo'lyapti ekan, ey Hadicha deganlar. Jin, biror jinning ta'siri bormi ekan?
nimadir nima bo'lyapti deganda Hadicha onamizning ilk gaplariga e'tibor bering. Aytganlarki, siz yetimlarning boshini silaysiz. Beva bechoralarning holidan xabar olasiz. Mazlumning tarafida turasiz. Sizga yomonlik bo'lishi mumkin emas. Siz haq yo'ldasiz deganlar. Mana shunday xotin uchun joningizni fido qilsangiz bo'ladi. Tushkunlikka tushib, nima qilish kerak endi deb turgan paytida yoningizda yolg'ondan bo'lsa ham yo'q, siz haq yo'ldasiz deydigan odam kerak. Ulkan büyük ishlarni qila olishligingiz uchun shunaqangi maslahatchi kerak insonga. Haq yo'ldasiz dedilar. Siz mana bu ishlarni qilasiz-ku dedilar. Sizni qalbingizni 15 yil yashaganda biladi inson. 15 yildan beri siz bilan yashayapman-u, bilaman sizni. Ba'zi xatolaringiz bo'lishi mumkin, lekin siz haqdasiz deganlar. Tushkunlikka tushmang deganlar. Bu ham qomasdan turib yuring, meni amakim bor, amakimni oldiga borib maslahat olamiz deganlar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni olib borganlar. Varaqa ibn Nawfalning oldiga 80 ga kirib qolgan chol edi u. Injilni yaxshi biladigan, qadim kitoblarni o'qigan ilmli odam edi. Unga borib hodisani, voqeani tushuntirdilar. Mashinaqa bo'ldi deganlarida Varaqa ibn Nawfal aytadiki, sizga nomus kepti, ya'ni Jibril kepti. Siz payg'ambarsiz dedilar. Koshki yosh yigit bo'lganimda edi. Koshki kuch quvvatim bo'lganda edi. Bu sizning qavmingiz sizni shahardan quvib haydaganda yoningizda tursam edi dedilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hayron bo'ldilar. Nahotki meni qavmim haydab chiqarsa. Nahotki hamma meni ishonchli deb biladi. Hammaning salom aligim oldi berdim yaxshi. Birovni aldamagan bo'lsam, birovdan bir tilim qisiq joyi bo'lmasa, hamma yaxshi ko'radi-ku meni. Nimaga shahardan haydab chiqaradi meni deganda Varaqa ibn Nawfal aytadiki, hamma payg'ambarlarning boshidagi sinov bor bu deydilar. Albatta payg'ambarlik da'vosini, haq yo'lning da'vosi og'ir imtihonlar bilan sinaladi. Sizni haydashadi deydilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga iymon keltirgan ilk inson ayol kishi edi. Islomning 2dan 1 bo'lib yashagan inson ayol edi. Qari keksalardan ilk iymon keltirgan zot Varaqa ibn Nawfal edi. Yoshlardan ilk iymon keltirgan zot Ali ibn Abu Talib edi. Rijollardan, erkaklardan ilk iymon keltirgan, ya'ni kuch-quvvati o'zida bo'lgan ashudda yoshidagi odamlardan iymon keltirgan zot Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu edilar. Ana shu kunlarda inson tushkunlikka tushadigan holat bo'ladi. Atrofida do'sti, yori yo'q. Hamma odamlar buni yolg'onchi deb turgan paytida Hadicha onamizning daldalari u zotning fazilatlariga kifoya qiladi. Shuni eslab Rasululloh sallallohu alayhi vasallam umrlarining oxiriga qadar Hadicha onamizni esdan chiqarmadilar. Oysha onamizning rivoyatida avval keltirdik, Imom Muslimning rivoyatida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam biror qo'y so'ysalar ham bir bo'lagini olib Hadichaning dugonalariga jo'natardilar. Mana shu u zotning fazilatlaridan hisoblanar ekan. Yana go'zal fazilatlardan biri Imom Muslim va Imom Buxoriylar rivoyat qilgan Abu Hurayradan deb rivoyat qilgan hadis bor. Bir kuni Jibril alayhi salatu vassalom Nabiy sallallohu alayhi vasallamning oldilariga keldi. Faqala ya Rasululloh, hadihi Khadijatu qad atat ma'aha ina fihi idam aw ta'am aw sharab. Fa idha hiya atatka faqra' alayha assalam min rabbiha wa minni wa bashirha bi baytin fil jannati min qasab la soxaba va la nasab.
Jabroil alayhissalom payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning oldilariga kelib aytdilarki, ey Hadi, ey Allohning rasuli, mana bu Hadicha. U hozir, hozir u qo'lida o'sha taom yoki ichimlik bir narsa ko'tarib keladi. Sizning oldingizga keldi. Qachon u kelsa, unga Allohdan va mendan salom ayting. Jabroil alayhissalom Hadicha onamizga Rasululloh orqali salom aytibdi. Allohning salomini yetkazyapti va o'zlaridan salom yetkazyapti va aytibdiki, Hadichaga jannatda qasobdan bir bayt bashoratini bering, bir uy bashoratini bering. U uyda baqir chaqir tortishuv bo'lmaydi, u uyda qiyinchilik, charchoq bo'lmaydi. Shunaqa uyning bashoratini bering dedilar. Mana shu hadis Hadicha onamizning juda katta fazilatlariga ham dalolat qiladi. Hadis sharifda mush hadis sharifning bir qancha turuqlari bor. 10 ga yaqin rivoyati bor. Hamma rivoyatda va bashirha bi baytin fil jannat kelgan, bayt kelgan. Uy ma'nosida. Qasr ma'nosi yo'q. Baytin fil jannati min qasob. Qasob shu lu'ludan bo'lgan qandil, ya'ni shunday bir ajoyib jannat uylaridan biri sifatida zikr qilinadi. Telefonimiz qizib ketyapti-da. Xullas qo'l go'sha o'raman shekilli. Yana qotdikmi? Xo'p. Bu hadisni sharhlagan ulamolarimizdan Imom Suhayli rahimahulloh aytadilarki, juda ajoyib nuqtalar bor bu hadisda. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning oldilariga Jibril kelib Allohdan va mendan Hadichaga salom ayting deyish, bu Hadicha onamizning juda katta e'tibordagi zot ekanligiga dalolat qiladi deydilar. Allohning o'zi Hadicha onamizga salom yollayapti va Jibril mendan ham salom ayting deyapti va jannatdan bir bayt, bir javhar o'rtasi kovak bo'lgan, ya'ni lu'ludan bo'lgan, laldan bo'lgan jannatdan bir uy dalolat qiling, bashorat qiling deyapti va u uyda nima yo'q? Sahob yo'q. Sahoba bu baqir chaqir, g'ala g'avur, ovoz ko'tarishlar yo'q, sokin uy. Lola nasob, ya'ni tab, nasobdan murod charchoq yo'q, qiyinchilik yo'q. Nima uchun Hadicha onamizga baqir chaqiri yo'q, tortishuv, janjal yo'q uy va'da qilinyapti va charchoq yo'q uy va'da qilinyapti desa, Suhayli aytgan ekanlarki, chunki Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga umrlarida biror marta baqir chaqir qilmagan ekanlar Hadicha onamiz. Nabi sallallohu alayhi va sallamga ovozlarini ko'tarib gapirmagan ekanlar. Tortishmagan ekanlar. Gaplariga e'tiroz qilmagan ekanlar. Iymonga dalolat qilganda, da'vat qilganlarida hech qanday tortishuvsiz iymonga kelgan ekanlar. Mana shuning mukofoti o'laroq jannatda g'ala g'ovursiz, baqir chaqirsiz uy va'da qilingan ekan. Vala nasob, ya'ni qiyinchilik, charchoq yo'q uy degani Rasululloh sollallohu alayhi va sallamning doim charchoqlarini oldini olib yurgan ekanlar. Rasululloh sollallohu alayhi va sallamni qiyinchilikka solmaslikka harakat qilganlar. Shuning sababidan mana shu jannatdagi uy va'da qilingan ekan.
Yana fazilatlardan biri Nabiy sallallohu alayhi vasallam Hadichaning muhabbati bilan rizqlandim degan hadisdagi rivoyatlari bor ekan. Buni Imom Muslim sahihlarida rivoyat qilgan Oysha onamizdan bu ham. Bu ham o'sha boshqa bir rivoyat bor. Men Hadichani boshqa ayollardan ko'ra ko'proq rashq qilardim. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam birorta qo'y so'ysalar, buni Hadichaning dugonalariga jo'natinglar derdilar. Shunda g'azab qilib bir kuni Hadicha, Hadicha deyurar ekansiz-da dedim deydilar. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam inni qad ruziqtu hubbuha degan ekanlar. Va tahqiq men Hadichaning muhabbati bilan rizqlanganman. Ya'ni shunaqa muhabbatki Hadichaning muhabbati bilan rizqlanganman. Bu menda doimiy bor. U vafot topgan bo'lsa ham uning muhabbati qalbimdan chiqmaydi degan ekanlar. Bu ham Hadicha onamizning juda katta fazilatlariga dalolat qiladi. Imom Navoviy mana shu ruziqtu hubbuha hadisida kalimasidan bu eng katta fazilatlardan biri sifatida zikr qilgan ekanlar. Yana Oysha onamizdan yana rivoyat. Bu ham Muslim va Buxoriyda kelgan rivoyat ekan. Xola binti Huvaylid, ya'ni Hadichaning singlisi. Xola binti Huvaylid Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning oldilariga kirishga izn so'radi. Shunda uni iznidan Hadichaning ovozini eshitgandek, ya'ni tanidilar ya'ni. Va bu bilan biroz nima deydi? Hayajonlandilar. Hadichaga o'xshadi-da endi ovozidan Hadichaga o'xshadi. Shunda xola bu xola deyishdi, dedilar. Shunda Oysha onamiz aytadilarki, men rashq qildim keyin. Namuncha shu ikki yonog'i qizil Quraysh kampirlardan bir kampirni eslayverasiz. Halakat fiddahr o'lganiga ham bir asr bo'lib ketgan odam. Undan ko'ra yaxshirog'ini sizga Alloh taolo berdi-ku deb gapirgan ekanlar. Buni davomini Buxoriyda keldi. Undan ko'ra yaxshisini bermadi dedilar va menga hamma yolg'onchisan deganda u rost deb tasdiqladi meni. Barcha meni menga kofir bo'lganda Hadicha menga iymon keltirdi deganlar. Mana shu hadisda ham singilisini ya yaxshilik qilishlari, unga nisbatan o'rnilardan turib muomala qilishlari, uni juda e'tiborli, hurmatli muomalada bo'lishlari Oysha onamizning rashkini keltirdi. Bu Hadicha onamizning fazilatiga ham dalolat qilyapti. Yana bir hadis Imom Buxoriy rivoyat qilgan hadis bor. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, "Khayru nisa'iha Maryam" va xayru nisaiha Hadicha. Bu rivoyatni Abu Kurayb qilgan, rivoyat qilayotganda xayru nisaiha Maryam va xayru nisaiha Hadicha deb qo'li bilan osmon bilan yerga ishora qilgan ekan. Bu xayru nisaiha degan ha zamir olmosh dunyoda yoki ummatning ichida ma'nolarini beradi, lekin Kurayibning Ibn Kurayibning Abu Kurayibning ishorasiga ko'ra osmon bilan yerni orasida Hadicha bilan Maryamga o'xshagan xotin yo'q. Eng yaxshi xotinlar shular degan rivoyatni keltirishgan ekan. Bu ham sahih rivoyat Buxoriyda kelgan ekan. Yana Abu Musodan rivoyat bor. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytgan ekanlarki, kamalu minar rijal kathir. Odamlarning kamolatga, erkaklarning kamolatga yetganlari ko'p. Lekin ayollardan faqat Maryam bilan Osiyo kamolatga yetgan degan ekanlar. Bu Osiyoning kamolatga yetgani va
Maryam onamizning kamolatga yetgani haqidagi hadis, yuqoridagi Hadicha onamiz bilan Maryam onamizning yonma-yon zikr qilinishi Hadicha onamizning ham fazilatlari juda katta ekaniga dalolat qiladi. Laqad fuddilat Hadijatu ala nisa'i ummati kama fuddilat Maryam ala nisa'il alamin degan hadis ham bor ekan. Aytgan ekanlarki, mening ummatimni ichida eng fazilatli qilingan ayol Hadichadir degan ekanlar. Butun olamlarda eng fazilatli qilingan ayol Maryam bo'lganidek degan ekanlar. Bu hadis Hasanul Isnod bilan sanadda Hasan ekan. Bu hadisni Hadicha onamiz Oysha onamizdan afzal ekanlariga dalolat qilib keltirishadi ulamolarimiz. Xullas, suhbatimiz biroz muxtasar va biroz orada uzilishlar bilan bo'ldi. Savol-javoblarimizga ham biroz to'xtalarmiz, mavzuga aloqador savol-javoblarga. Dolzarb mavzularga tegishli bo'lsa ham mayli, uni ham suhbatlashamiz. Lekin texnik tomondan biroz muammoga uchrayapmiz, ko'rib turibsizlar. Isib ketyapti turgan joyimiz, internetimiz muammo qilyapti. Xullas, bugungi xulosaviy gap suhbatimiz shundan iborat edi. Rasul atrofidagi ayollar turkumidan Hadicha onamiz radhiyallohu anhoning fazilatlarini o'rgandik. Hadicha onamiz radhiyallohu anho Omul Huzun yilida vafot topganlar, ya'ni vafot topgan yillarini Omul Huzun deb atalgan. Ya'ni xafalik kuni. Abu Tolib vafot topgan, taxminan 3-4 kunmi, menimcha eslolmayapman. Shunaqa yaqin atrofda Hadicha onamiz vafot topganlar va payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Hadicha onamizning vafotlari yilini xafalik yili deganlar. U kishidan ayrilganlarini firoq yili sifatida eslaganlar, omul huzun deyiladi o'sha yilni. Hadicha onamiz haqlarida aytishimiz kerak bo'lgan muxtasar gaplar shulardan iborat. Alloh subhanahu va taolo u zotdan o'zi rozi bo'lsin. Mana shunday onalarimizga ergashadigan ayollarimizni Alloh taolo o'zi ko'paytirsin. Kimga havas qilishni bilolmay yurgan ayollarimizga bu zotlarning siyratlarini, tarixlarini o'rganib, ularga ergashib borishlik baxtini Alloh taolo o'zi nasib qilsin. Savollarimiz bo'lsa, mavzuga doir inshaalloh to'xtalib o'tamiz. Salom berganlarga va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Savol berish mumkinmi debdilar. Savol ham kam shakilli. Oydin Ulug'bekovna degan profildan savol beryaptilar. Inson har bir xastaligi bu gunohlarining kafforati bo'ladi deyishadi. Shu chindan ham rostmi debdilar? Rost, bunga dalolat qiladigan sahih hadis bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bemorning oldiga kelsalar, la bas inshaalloh tahur derdilar. Zarari yo'q, inshaalloh poklik derdilar. Poklik shu gunohlardan poklaydi bu derdilar va kasal bo'lgan odamning bemorligi tuzalsa, jasadida ham illatlardan poklanish, yangi jasad ato qilish ma'nolarini ulamolar keltiradilar. Va kasal bo'lishlikni yo gunohlarga kafforat yoki savob ma'nosida darajotlar ma'nosi ham bor. Bunga juda ko'p aytganimizdek hadislar bor. Alloh subhanahu va taolo bir bemorlikni bandaga bersa,
albatta u mu'min holda Allohdan deb bilsa, unga gunohlariga kafforat o'zining darajotlariga sabab bo'ladigan xastalik hisoblanadi. Sayyara Sultanovna degan profildan savol beryaptilar. Assalomu alaykum domla. Istixora namozini farzandimni tilagi uchun qilsam bo'ladimi? Oldindan rahmat debdilar. Istixora namozini har kim qilaveradi. Farzandingizni nomidan ham, o'zingizni nomingizdan ham, farzandingiz ham o'zini nomidan qilishi yaxshi. Har kim o'zi qilgani afzal albatta. Boshqalar ham unga manfaatdor, ya'ni farzandingizning baxtidan siz manfaatdorsiz. Farzandingizning kelajagini baxtidan siz manfaatdorsiz. Shu ma'noda siz ham uni istixorasini o'qishlikka haqqingiz bor bo'laveradi. O'tkirbek Xolmatov degan birodarimiz. Sabotul ojizinda Musa alayhissalom davrida Samiriy buzoqqa jon kirgizdi deb yozilibdi. Bu qanday bo'lgan? Buni Musa alayhissalom qissalarida o'qiganmiz. Musa alayhissalomning vahiy qabul qilishlik va miqot Alloh subhanahu va taolo bilan va'dalashib 40 kunda Allohning roz aytishlik uchun ketganlarida o'zi 30 kunga ketdim deganlar 10 kun qo'shilib 40 kun bo'lib ketgandan keyin Samiriy o'sha Bani Isroilning ayollari to'plagan tillani, ya'ni bu Fir'avnning askarlaridan omonatga olgan tillalari bor edi Bani Isroilni. Oldi berdi savdo sotiq shunga o'xshagan bir-birlarini qo'ldan o'tib qolgan tillalar. Bani Isroilga zulm qilgan Fir'avn askarlari bilan halok bo'lgandan keyin Musa alayhissalom rozi aytgani ketganlar, ayollar tillani olib chiqib, nima qilamiz buni deyishgan. Harun alayhissalom borlar, nima qilishi bilmay Musa kelsa gap qilamiz. Yaxshi buni eritib bir joyga qo'yib qo'yaylik deyishgan, uni eritib buzoq holatiga keltirib, Samiriy o'sha Asarur Rasul oyatda keladi, Jibril alayhissalomning asarlari, ya'ni izlaridan tuproqni olib buzoqqa sepkanda buzoq ovoz chiqarishi boshlaydi, ya'ni tilladan qilingan haykal. Va odamlarni o'sha buzoqqa sig'inishlikka da'vat qiladi. Muso xudo deb ketdi-yu, lekin Musoning asli xudosi mana shu Fanasi Yahudiydi. Bu esdan chiqarib qo'ydi Muso. Shunga sig'ininglar deb odamlarni o'sha buzoqqa sig'intiradi. Mana shu hodisa, buni tarixda suhbatda gaplashganmiz. Keyin Muso alayhissalom kelganlarida Harun alayhissalomni soqollaridan tortadilar. Nima qilding? Qarab turmaysanmi? Nimaga odamlar buzoqqa sig'inyapti? Deb deganda Harun alayhissalom aytadilarki, men odamlarni tafriqaga ikkiga bo'linib ketishlarini xohlamadim. Shundan qo'rqdim va ular meni o'ldirib qo'yishdan qo'rqdim deganlar. Ya'ni fitnachilar, fasodchilar oyoq ko'tarib odamlarni sodda ilmdan uzoqro odamlarni provokatsiya qilishi bor, har zamonda bor. Johillar qo'lida ko'p insonlar qurbon bo'lib ketgan, qadimdan shu. Harun alayhissalom shundan qo'rqqanlar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Toifga borganlarida din yo'lida da'vat qilsalar, Toif ahli qabul qilmadi. Qabul qilmasdan turib yosh bolalarga toshboron qildirishdi. U yosh bolalar nimani tushunadi? Ular kimni toshboron qilyapti? Rahmatan lil olamin, butun dunyoga rahmat bo'lib kelgan insoniyatning eng afzali bo'lgan payg'ambarni toshboron qildirishdi. Yosh bolalarga nima farqi bor? Qo'liga tosh berib ot desa otaveradigan odamlardi, bolalardi ular. Jaholat ham shunaqa. Sizni qo'lingizga tosh berib falonchini ot, falonchini tuhmat qil, falonchiga manaqa gap gapir dedirish xuddi o'sha yosh bolani qo'liga berib haq yo'ldagi odamlarni toshbolon qildirish bilan bir xil. Harun alayhissalom shundan cho'chidim deganlar. Bu odamlar kim bular? Bilmaydi men payg'ambarning merosxo'ri, payg'ambarning vaziri ekanligimni bilmaydi. Shuning uchun mana toshboron qilib deb qo'rqdim deganlar. Musa alayhissalom keyin bu voqeadan keyin Samiriyni jazolaganlar. Samiriyning jazosi antaqula lamisas. Shunaqangi fitnachilarni pis mahov qilib cho'lga haydab yuborish kerak. Qur'oni Karimning dalolatiga ko'ra. Hozir unaqangi pis mahovlarni atrofida o'sha o'zlarining munosiblari yurishibdi.
Qur'oni Karimdagi oyatlar o'qib mazza qilib qo'yadigan hodisalarni zikr qilmaydi bizga. Qur'oni Karimning oyatlarining qahramonlari qiyomatga qadar yashashligi uchun ham oyatlar abadiy mo'jiza hisoblanadi. Bugun ham ular shunaqangi fitnachilarga antaqula lamisasni amalga oshirish kerak. Pesmahov qilib, yakkamahov qilib chekaga chiqarib qo'yish kerak. Ana o'shanda ular sezadi kimligini. Kimga tosh otayotganligini. Ulamolarga, butun boshli ummat ergashgan zotlarga kitoblari hayzdan iborat degan ifloslarni antaqula lamisas qilib qo'yish kerak. Chekaga surib qo'yish kerak. Ularning toifalari o'zlari bilan o'zlari yurishaveradi, lekin ularga ergashayotganlar xuddi payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni toshbo'ron qilgan yosh bolalarning vaziyatiga tushib qolishlari xatarli. Bundan qo'rqishlari kerak. Somirini shundoq qilib haydadilar. Antaqula lamisasdan murod uning jazosi odamlar kelsa "Men lamisasman, ya'ni menga tegi bo'lmaydi, men gaplasha olmayman hech kim bilan" deb odamlarni o'zidan haydaydi. Yakka mahov bo'lib yashaydi cho'lda. Shundoq o'lib ketgan u Samiriy. Ularning jazosi shu Samiriy o'sha ishni qilgan. Musoxon Abduhalilov degan birodarimiz, ustoz duo qilsangiz uylanish niyatida yurgan yigitlarni bizga ham solih ayol nasib qilsin debdilar. Alloh subhanahu va taolo soliha juft halol nasib qilsin va o'sha soliha juft halolga munosib yigitlar bo'lishligimizni ham Alloh taolo o'zi nasib qilsin. Alloh subhanahu va taolo taqvo egalariga o'zlariga munosib juftlarni albatta yo'liqtiradi. Haq subhanahu va taolo shunaqa yaxshi solih soliha juftlardan ummatga manfaatli insonlarni Xudo taolo o'zi yetishtirsin. Otabek Hajimatov degan birodarimiz. Assalomu alaykum ustoz. Xadija deb yoziladi. Shundaymi debdilar? Arabchada o'zi Xadija, arab tilida ch harfi yo'q. Bizda Xadicha deb yoziladi. O'zi aslida arab tilida Xadija jin bilan, jin bilan ya'ni. Jamshid Umarbekov degan birodarimiz. Ustoz, Usta Mahmud Xudoyi filmiga izoh berib yuboring. Ya'ni bir inson 6 kun ichida hajga borib kelganligi haqida. O'zi karomatul avliyo haq degan tushuncha bor ahli sunna va jamoada. Valilarning, Allohning do'stlarining karomatlari haq. O'sha karomatlardan biri ularga masofalarning torayishi, shunga o'xshagan hodisalar karomat sifatlaridan hisoblanadi, lekin u karomatlar barchasi imtihon deydi. Valilik da'vosini hech kim qilmaydi. Musulmon inson o'zining karomatlik zot ekanligini o'zi ham bilmaydi aslida. Bilsa, bu sir parda ko'tariladi degan tushunchalar bor tasavvuf olamida. Va avvalam suhbatlarda aytganmiz, bir kishi 6 kunda hajga, 2 kunda hajga borib kelishi bo'lishi mumkin bo'lgan
ya'ni sabab dunyosida fizik hodisalar qonuniyatlarga bo'ysunmagan karomat ma'nosida borib kelishi mumkin, lekin bu uning fazilati hisoblanmaydi, uning imtihoni hisoblanadi. Insonning fazilati taqvosi bilan va istiqomati bilan bilinadi. Asl karomat musulmonning Allohni aytganlarini qilib yura olishligida namoyon bo'ladi. Kuniga 5 vaqt namozingizni o'qiy olyapsizmi? Imkon qadar tahajjudlarga ham imkoniyat topa olyapsizmi? Qur'ondan kunlik vazifangizni qila olyapsizmi? Birov bilan salom aleykingizda adolatli munosabat qila olyapsizmi? Ayolingizga, farzandlaringizga yaxshi tarbiya, ta'lim bera olyapsizmi? Shunday imtihonli kunlarda Allohning buyruqlarini bajarib, haromlardan saqlanib yura olyapsizmi? Shular karomatning eng cho'qqilari hisoblanadi. Osmonda uchmaysiz ham shu karomatlik inson hisoblanasiz. Kinolarda biroz mubolag'a ham bo'lishi mumkin, lekin o'sha 6 kunda hajga borib kelishlikka hech kim buyurilmagan. Bo'lishi mumkin, kimdir borib kelishi mumkin, lekin shariat nuqtai nazaridan inson 6 kunda hajga borib kelishi kerak degan buyruq yo'q. Lekin kuniga 5 vaqt namoz o'qish kerak degan buyruq bor. Bunga e'tibor qaratish kerak. Asl karomat mana shunda ekanligini esdan chiqarmaslik kerak. Oysha onamiz haqida savol beryaptilar. Inshaalloh Oysha onamiz haqida u zotga kelganimizda gaplashamiz. Nabiy sallallohu alayhi vasallam atrofidagi ayollar turkumidan suhbatimizni davom ettiryapmiz. Inshaalloh shu suhbatlar davomida barcha ayollarga Alloh nasib qilsa to'xtalib o'tamiz. Duo so'raganlar bor ekan, inshaalloh duoni oxirida qilamiz. Avazbek Temirov degan birodarimiz. Aka, Hadija onamizning siyratini o'zbek zibon kitoblarini ayting. Aka, javob uchun oldindan rahmat, olib sovg'a qilmoqchi edim debdilar. Hadija onamiz to'g'risida shu hadis va hayotda siyratlarda sahobalarning siyratlari haqida bo'limlar bor. Shularda bo'lishi kerak. O'shandan o'qiganingiz afzal. Asl Xon degan profildan savol beryaptilar. Assalomu alaykum ustoz. Savolim bor edi. Inson o'zini tanib, qalbini poklashi uchun nimalar qilish kerak va nimalarga e'tibor berish kerak? Javobingiz uchun oldindan rahmat debdilar. Inson o'zini tanib, qalbini poklashi uchun avvalo ilmga e'tibor berish kerak. Ilm har bir narsaning boshi hisoblanadi, ya'ni ilm bo'lmasdan turib tanish bo'lmaydi. Tanimasangiz qo'rqolmaysiz, qo'rqmaysiz. Taniganda qo'rqasiz. Va har bir hikmatning boshi Allohdan qo'rqish. Allohni yaxshi taniysiz, shunda o'zingizni yaxshi taniysiz. O'zingizni yaxshi tanib, Allohni yaxshi taniysiz. Bular bir-biriga bog'liq jarayonlar. Qalbni poklash ko'p istig'for bilan bo'ladi. Ibn Taymiyya rahimahullohga savol berishgan. Istig'for ma'qulmi, tasbih aytgan ma'qulmi? Ya'ni astag'firulloh ma'qulmi yoki tasbih ma'qulmi deganda aytgan ekanlarki, agar kiyim pok bo'lsa, unga atir upalar yarashadi. Agar kiyim kir bo'lsa, uni avvalo yuvish kerak. Agar qalbingiz pok bo'lsa, unda tasbih aytishingiz kerak. Qalbingizda biroz g'allig'ash, shunga o'xshagan narsalar bo'lsa, unda unga istig'for lozim deganlar. Tasbih bilan istig'for haqidagi eng go'zal ta'rif deydi ulamolarimiz shu ta'rifni. Holatingizga qaraysiz, istig'for ko'paytirish bilan qalblar poklanadi. Qalb poklangandan keyin tasbihlar bilan xushbo'ylanadi. Abu Abdulloh, ayollarga hijob farz bo'lib oyat
tushdan oldin Umar roziyallohu anhu so'raganlari haqida ayting debdilar, buni aytganmiz. Jamshid Umarbekov degan birodarimiz. Domla, nima uchun Xadicha onamiz yonma-yon ko'milmaganlar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bilan debdilar. Xadicha onamiz vafot topganlarida Makkada ko'milganlar, Makkaga yaqin joyda. Va Nabiy sallallohu alayhi vasallam Madinada vafot topganlar. Madinada vafot topganlarida ko'mishda nima qilamiz degan savol tug'ilganda Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu aytganlarki, men hadis eshitganman Rasulullohdan. Payg'ambarlar vafot etgan joyiga ko'miladi degan hadisni deganlar. O'sha hadisga ko'ra Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hujrayi saodatga ko'milganlar. Oysha onamizning hujrayi saodatlarida vafot topganlar, o'sha joyga ko'milganlar. Hozirgi yotgan maqomlari, o'sha qabr hujrayi saodat. O'shaning uchun yonma-yon emas, ya'ni Xadicha onamiz bilan, hatto Oysha onamiz bilan ham yonma-yon emaslar. Oysha onamiz o'zlarining o'rinlarini Umar radhiyallohu anhuga berganlar. Azizlar, Bumdodga ham yaqinlashib qoldik. Shu bilan suhbatimizni yakunlaymiz. Biroz texnik nosozliklar uchun uzr so'raymiz. 3-uchinchi bo'lak bo'ldi bu. Telegram kanalimizga inshaalloh hammasini ulab bitta qilib qo'yamiz. Savol javoblarimizni kesib suhbatimizni davom ettiramiz. Biroz safarda bo'lib qoldik. Siz azizlar bilan ko'rishib suhbatlashlik zavqidan ham biroz uzilib qoldik. Inshaalloh kech bo'lsa-da ba'zi birodarlarimizning uyqularini o'g'irlagandek bo'ldik. Alloh taolo o'zi qabul qilgan bo'lsin. Xato, nuqson, kamchiliklarimiz o'zi afv qilsin. Duo so'raganlar, solih juft so'raganlarga Alloh taolo o'zlari o'ylagandan da afzalini o'zi ato qilsin. Yana shuni aytish kerak, dunyoda ideal shaxs yo'q. Kimda kim ideal, har tomonlama mukammal odam topib, keyin turmushga chiqaman desa, ersiz qolib ketadi. Mukammal ayol olaman degan erkak bo'ydoq o'tadi. Mukammal ayol bo'lmaydi. O'sha ayoldagi nuqsonni er to'ldiradi, erdagi nuqsonni ayol to'ldiradi. Istixora qilasiz, maslahat qilasiz, nasabiga, xulqiga, ibodatiga qaraysiz. Yoqdimi, bismillah tavakkal qilasiz. Inshaalloh taolo hayot davomida qolgan narsalarga imtihon sifatida qarab, yaxshisini oshirib, yomonini yashirib oila quriladi. Eng muhimi, siz o'zingizni, juftingizni yonida o'zingizni baxtli his qilishingiz. Shu bilan inshaalloh hayot chiroyli bo'laveradi. Farzand so'ragan birodarlarimizga Alloh taolo farzand ato qilsin. Ba'zi singillarimiz, opalarimiz farzand dog'ida Alloh taolo ularga ham ko'zlarini quvontiradigan farzandlar ato qilsin. Haq subhanahu va taoloning ishlarida yaxshilik. Al-khayru ma sana'ahulloh deydi arablar. Yaxshilik bu Alloh qilgan ishdir. Alloh nima qilsa yaxshilik o'sha. Ba'zilar farzandsizlikdan kuyunadi. Lekin unga o'sha farzandsizlik balki yaxshidir. Uni biz bilmaymiz. Shuning uchun bizga muhimi iymon. Allohning qadariga bo'lgan iymon eng muhimi. Bersa alhamdulillah, bermasa Allohu akbar deya olishimiz kerak. Va albatta inson dunyoda farzand baxtiga, farzand bilan ko'zi quvonishini xohlaydi. Alloh taolo qadarimizda, taqdirimizda farzandlar biz uchun yaxshilik bo'lsa, ularni ato qilsin. Ularning dunyo va oxiratda izzatini, izzat tojini kiyishini Xudo taolo barchamizga nasib qilsin. Tijoratidan barakot so'rab duo so'raganlar bor. Qarzdor bo'lib qolib, qarziga najot so'raganlar bor. Alloh taolo bularga ham najot bersin. Qur'on yodlab, ilm o'rganishlik uchun tavfiq so'rayotganlar bor. Alloh taolo ularning tavfiqini ziyoda qilsin. Ilm o'rganib, ummat uchun, din diyonat uchun xizmat qilib, dinning najot kemasiga chiqib olishligimizni Xudo taolo barchamizga nasib
qilsin. Subhanaka Allahumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastagfiruk va natubu ilayk va akhiru da'wana anil hamdu lillahi rabbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.